Bismillahirrahmanirrahim. En güzel maqtaşlar ve en isil madiyeler alemlerin yaratquchisi ve yegane Rabbi bo'lgan Alloh taologa xosdir. Alloh taoloni chin qalbimdan madiyelayman. Uningga hamd sano aytaman ve shukr qilaman. Haq dinni bizlarga yetkazgan suyimli payg'ambarimiz Hazreti Muhammad alayhisalomga durud, dua ve salam yollayman. Uning oila tavobatlariga, sahobalariga ve ta qiyomatgacha uning yo'lida mangadigan musulmon qarindoshlarga baxt saodat tilayman. Assalomu alaykum ve rahmatullohi ve barakatuh. Hurmatli o'qirmanlarimiz, hamda huzuringizga baxt saodatning 40 retsepti nomli kitobimizni o'qib berishni davomlashtiramiz. 4-retsept sabrchanlikni odat qilib oling. Dunyoning nurg'un qiyinchiliklarini faqat sabr bilan yengilib bo'ladi. Har qanday arzu armonga chidamchanlik va sabrchanlik bilan yetkilib bo'ladi. Ko'ngilni faqat sabr bilan tindog'li bo'ladi. Sabr inson hayotida intayin zo'r ahamiyatga ega omildir. İslam mutafakkiri Allama Muhammad G'azali musulmonning axloqiy nomli asrida mundaq degan: saqlash va kutish deganlar koinotning qonuniyati va dunyoning rad tartibidir. Masalan, yerga urug'ni silib bo'libla unmaydi. Unsimu hamon hosil bermaydi. Balki unib, o'sib, yetilib pishqicha kutishga to'g'ri keladi. To'ralminingmi to'liq inson bo'lishi uchun onaning qo'rsiqida bir qancha oy yotadi. Vaqt dunyodagi har bir harakat va jimliqning kiyimi. Agar biz vaqtdan halqib chidamsizlik qilsak, chidamaslikning o'tida azoblangandan boshqa qonuniyat bo'yicha harakat qiladigan shay'larning mohiyatidan hech narsani o'zgartirmaymiz. Krizis kuchayib murakkablashsa, qiyinchilik ig'irlashib, zulmatlik kechib uzarsa, faqat sabrla insonga gangrashdan qo'g'daydigan nur, tushkunlik va umidsizlikdan qutuldiradigan yo'l ato qiladi. Sabr har qanday inson din va dunyolik ishlarda ehtiyojli bo'lgan fazilat. İnsonning ish harakati, arzu umidlari sabrchanlik va chidamchanlik bilan yo'g'rilgan bo'lishi zarur. Bir hadisda sabr nurdir deb kelgan. Nur qorong'ulikni yo'ritgandek, sabrchanlikmi insonning to'xtovsiz olg'a ilgirlash yo'lini yo'ritib beradi. O'rikni pishishdan burun qiqiyotgan bog'van mo'l hosildan mahrum qoladi. Shunga sabr qilsang g'o'ridan halva putadi degan hikmat bor. Inson o'zini sabr bilan qurollantirib, qiyinchiliklar oldida tamtirab qolmaydigan, manzil jiroq bo'lsa-mu umidsizlanmaydigan, mas'uliyatchanlik qanchalik ig'ir bo'lsa-mu ustiga elishdan qo'rqmaydigan, irodalik, farosatlik, qiyinchilikdan keyin hamon o'ng'aylikning, qorong'ulikdan keyin yorug'likning borligiga ishonadigan umidvorlik, jiroqni ko'rar, tadbirlik bo'lishi lozim. Sabr to'limi go'zal narsadir. Doktor Aiz Al-Qarni g'am qilmang nomli asrida mundaq deydi: sabr bilan zinnatlanish munavvar kishilarning fazilatidir. Ular o'ziga qarshi o'ngsizliklarga ko'ngli ko'ksini kang tutgan holda tavranmas irodasi bilan yuzlanalaydi. Undaqda deb beqingchi, men yoki siz bizning ilkimizda bo'lmagan ishlarga sabr qilmasak, nima ish qila olamiz? Qo'limizdan nima ish keladi? Bizda sabr qilishdan boshqa qanday hal qilish chorasi va yana qanday qo'ral bor deysiz? Burun to'nilgan bir qo'mondan bo'lib, musibatlar uni qo'rshib olgan ekan. Qiyinchiliklar bir-biri bilan baslashib, uningga kirib qoqqudek fursat bermaydi ekan. U bir qiyinchilikni uzatsa, yana bir qiyinchilik uni ziyorat qilib keladi ekan. U sabrini qalqon, Allohga bo'lgan ishonchini dobulg'i savut qilib, oxiri g'alaba qilgan ekan. Munavvar esil kishilar qiyinchilikqa mana mushundoq yuzlanadi. Raqobatni mana mushundoq qarshi oladi. Hamma odam o'z amgikining natijasini tez ko'rishni xohlaydi. Shuningga aldiraydi. Ammo dunyoning qonuniyati birovning orzusiga va uning oldirishiga qaramaydi. Chunki hamma ish qonuniyat bo'yicha bo'ladi. Dehqon urug'ni yagi terib bo'lib, uning unib chiqishini va mo'l hosil berishini kutadi. Agar dehqon qo'sqim ichib qoldi, urug' tezroq unsa, ondan menmu tezroq hosil olsam bo'ladi deb itizlik chiqib o'ltiribasimi, u dan uni oshqabdi deb burun chiqmaydi. Balki vaqti kelganda chiqadi. Masalan, suvning issiqlik darajasi 212 gradusga yetganda qaynaydi.
Ammo 1 gradus kam bo'lib 211 gradusga yetsa-mu qaynamaydi. Shuningdek, nurg'un odam natija bergili oz qolganda voz kechib yetadi. Shuning bilan natijadan mahrum qoladi. Eng muhim hal qiliq vaqtda bel qo'yib yetadi. Yordam har qachon sabr taqat tugashga oz qolgan chog'da keladi. Am hasibtum an tadkhulul jannata va lamma ya'tikum mathalul ladina khalaw min qablikum massatuhumul ba'sa'u wad-darra'u wa zulzilu hatta yaqula ar-rasulu wal ladina amanu ma'ahu mata nasrullah ala inna nasrallahi qarib. Yani ey iman etqanlar, sizlar texi ilgiriki müminlarning beshiga kelgan kulfatlar sizlarning beshinglarga kelmay turib jannatga kirishni o'ylamsizlar? Ularning beshiga shundoq ig'ir yo'qsullik va zo'r qiyinchiliklar kelganki, hatto payg'ambar bilan mu'minlar Allohning yordami qachonmi kelar deydigan darajada to'lg'inib ketgan edi. Bilinglarki, Allohning yordami haqiqatan yaqindir. Hurmatli o'qirmanlarimiz, vaqt munosabati bilan bugungi kitob o'qishimizni mushada oxirlashtiramiz. Kelar qitim ko'rishguncha omon bo'linglar. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.